O'zbekiston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Furqat Siddiqov Hindistonning O'zbekistondagi elchisi Manish Prabhatni qabul qildi. Suhbat chog'ida joriy yil 10-13 may kunlari O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi delegatsiyasining Hindistonga tashrifi, shuningdek uning doirasida o'tkazilgan O'zbekiston-Hindiston Tashqi ishlar vazirliklari aro siyosiy maslahatlashuvlarining 15-davrasi yakunlari muhokama qilindi. Tomonlar tashrif chog'ida erishilgan kelishuvlarni siyosiy, savdo-iqtisodiy, madaniy, gumanitar va boshqa sohalarda o'z vaqtida hamda to'liq amalga oshirish zarurligi haqida yakdil fikr bildirdi. Ushbu kelishuvlarni amalga oshirish bo'yicha kelgusi qo'shma amaliy chora-tadbirlar algoritmi belgilab olindi.